tadırlar. Aslında şundaki bu tadırlı fakat tadırlı değil. Bu tadırlı. Yoki qaysi xorijiy davlatlarga borishlaridan qat'iy nazar rivojlangan davlatlar mehnat bozorini Charshab davlat pedagogika institutida bitiruvchilar forumi o'tkazilmoqda. Bu forumni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad bu o'zimizning bitiruvchilarimizni birinchi navbatda o'z mutaxassisligi bo'yicha ish bilan ta'minlash. Birinchi navbatda asosan ish bilan ta'minlanmagan bitiruvchilarga o'z mutaxassisligi bo'yicha ularning yashash hududiga yaqin hamda qulay bo'lgan joylardan ish bilan ish topib berishdan iborat. Kimi 21 yil Shahrisabz davlat pedagogika institutida magistratura bo'limi ochilgani sababli magistraturaga to'lov kontrakt asosida talabalikka tavsiya etildi. To'lov kontraktlarimiz davlat byudjeti hisobidan qoplab berildi va bu biz xotin-qizlar uchun juda ham ko'plab imkoniyatlar eshigini ochdi desak hech mubolag'a bo'lmaydi. Bugun bo'lib o'tadigan bitiruvchilar forumida ishtirok etib, Shahrisabz davlat pedagogika instituti maktabgacha ta'lim kafedrasida o'qituvchi lavozimida ishga qabul qilindim. Hozirgi kunda ish faoliyatimni olib bormoqdaman. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining mas'ul xodimlari aynan rivojlangan davlatlarda ish beruvchilarni qidirish va ular bilan hamkorlik o'rnatish va kelgusida o'zbekistonlik mutaxassislarni aynan bitiruvchi kurslarni aynan malaka diplomlariga ega bo'lgan mutaxassislarni ichidan kelgusida xohishi bor, istagi bor, masalan chet elda rivojlangan davlatlarda ish bilan ta'minlanishga istagini bildirgan yoshlarimizni aynan rivojlangan davlatlarda ish bilan ta'minlash uchun biz hozirgina talabalar bilan bitiruvchi kurs talabalar bilan uchrashuv o'tkazdik. O'zimizni tayyorlab kelgan taqdimotlarimizni ko'rsatdik. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatlari rivojlantirish agentligi uning Qashqadaryo hududiy filiali jamoasi bevosita viloyatimizdagi barcha yoshlarni, ish izlovchilarni bugungi kunda vakant lavozimlar orqali tanlovga joylashtirishda bugungi kunda shu faol nima olib boryapmiz, tadbirlar olib uchrashuvlar boryapmiz. Shahrisabz davlat pedagogika institutini bitiruvchi kurs talabalari uchun tashkil etilgan bitiruvchilar forumida qatnashish bu bizlar uchun juda katta ahamiyat kasb etadi, chunki institut bitiruvchilarini va bitirib ketgan talabalarni aynan bugungi kunda davlat fuqaro xizmatiga jalb etish bugungi kunning eng muhim vazifalaridan biri hisoblanadi.